Hammaga o'rtoqlar, otasiga moshina sovg'a qilgan insonlarni ko'rib meni havasim kelardi. Endi arzimagan bo'lsa ham, imkoniyatdan kelib chiqib otam uchun просто ko'chaga chiqib kelishlari uchun moshina oldim. Endi dadam результат larini bilamiz, endi ketdik. Savlat to'kib yurgan uyimda, surati bor turgan bo'yimda, bir o'ynasin xursand to'yimda, otamni bir quchoqlab qo'yay, dunyo ishin bir chetga surib, borligida. Otajonim, o'zimni otam, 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 ota, siz qarang, sizga yoqdimi shu? Otamni bir quchoqlab Yaxshi. qo'yay. Menga olib keldi. Ha, sizga olamanda, kunga olaman, otajonim. Endi o'rtalarga chiqib maqtanasiz endi, mana meni ham mashinam bor, велик haydamayman endi deysiz, ota. Rahmat. Aying bozorga borib chiqargan bo'libman. Ha, hozirgi ham olib chiqasiz, ota. Bu hali boshlanishi, inshaalloh. O'rtalar, shu oyda oxirigacha 800 mingtagacha siz otamni umraga yuboramiz. Поддержка larni ayamanglar. Endi inshaalloh Malibu ham sovg'a qilamiz, inshaalloh. Men qo'limdan kelgani mana shu bo'ldi. Dadam o'sha o'tirib olibdilar mana o'sha. Tabriklaymiz, tabriklaymiz, tabriklaymiz. Vo, ana o, tabrik, tabrik. Otamni, otamni, suyangan tog'im, ishongan bog'im, ota.